6 iyun kuni Ba vitse-prezidenti Dubai hokimi Shayx Muhammad bin Rashid Al Maktum bir varakayiga 3 o'g'lining to'yini o'tkazdi. Dubai hokimining to'yida O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyevning kuyovlari Oybek Tursunov va Otabek Umarov ham ishtirok etdi. Otabek Umarov Instagramdagi sahifasida post qoldirib, Dubai hokimini tabriklagan. Ba prezidenti o'rinbosari bosh vazir Dubai amirligi hokimi Shayx Muhammad bin Rashid Al Maktum Hazrati oliylarining o'g'illari to'ylari munosabati bilan tabriklaymiz degan Otabek Umarov. Xabarga Dubai hokimi va uning o'g'illari bilan tushirilgan surat ham ilova qilingan. Suratda Shavkat Mirziyoyevning o'g'lini va to'ng'ich nabirasi Romonni ham ko'rish mumkin. Dubaida Shayx Muhammad bin Rashid Al Maktumning o'g'illari Hamda Maktum va Ahmadlarning to'yi munosabati bilan katta tayyorgarlik ko'rilgan.